Bugun biz boyagi ukam bilan menga ukam qarshi do'stni jang o'tkazamiz. Hozir o'tgan qismini ko'rganlar biladi. Tushunib olasizlar, agar o'tgan qismini ko'rmagan bo'lsalar. Joyingga o't, короче. Yo, давай, ikki. To'xtab tur, nechi deyishdan oldin mana bunday qilib turib, bunday bunisi ekan. Hop, mana. Layk, obuna bosib qo'yish esdan chiqmasin. To'g'ri. Layk bos. Birinchisiga, hop, nima manda hozir bu? Mana kiyim. Kiyim. Qanaqa kiyim? Oddiy. Bir, ikki, uch. Bir bo'pti. Bir. Ha. Ha, oldin, ha, qo'lim yetdi. Aha. Hop. Keyingisiga 3 bo'pti. Uch. Aha. Xo'sh, ana endi keyingisiga 2. Aha. Keyingisiga 1. Aha. Keyingisiga 3. Bo'ldimi? Aha. Ana endi narsalarimni olay. Qani, tasha. O'zing olyapsan hamma narsalarimni. O'g'ri. Mani sandiqqa tasha, короче. Bundoq qilib o'tirasanmi? Toza bo'ladi. Mana, mana. Urma meni. Hop. Nima meniki hozir bu yerda? Hammasi. Hammasi bu yerda ko'p narsalar-yu. Bu ya boshqa sandiqda bor. Ya, shu. Ha. Undan keyin go'sht, bu go'sht. Bu. Bunaqa. Shunday. Bunaqa emas edi-ku. Mana. Cho'da bunaqa odamda. Nima? Qilichmi? O'zim. Qilichmi? Yo'q. Paypog'im bunaqa emas ediki. Paypoq shunaqa edi. O'zim. Agar g'urram qilgan bo'lsa, faqat go'shtdan nima narsa bo'ladi? Yo, mana bu. Go'shtdan oltin oldim. Nimaga? Eshak go'shti oldim. Boshlansin, pastda. Hal yordam beradigan taraf past, yordam beradigan taraf tomosha. Yordam beradigan taraf mana. 1 2 2. Qarab ketayotganda, hop. Masha. Ha. Keyingisi. 1. 1. Hop, yaxshi, o'ta zo'r. 3. Hop, 3. Hop, o'ta zo'r. Undan ham zo'r bo'lishi mumkin emas. 1. Chiqoq, katta yaxshi. G'irroq o'tdi. Voy jar. 1. Oh, Xudoga shukr, bunisi unchalik zo'r emas. Meniki bilan deyarli bir xil. Qani kiychi? Menikida yutdi u. Просто так yutdi deb qo'yaman. Uchinchi. Meni o'ldirib yubor, baxtiga. O'ldirib qochib yubor. Jonim 3 ta ekanda. O'ldirib qoch. Ha, yana. Ur. Sakrab turibman. Yana bitta ur. Mana. Yana sekin ur. Просто sekin urib qoch. Mana. Bo'ldi, qoch. Chunki jonim nastaroq edi-da. Kamroq edi, o'shanda o'ldirib yubordim. Degan sabab. Hop, taqib olay, kiyib olay kiyimlarimni. Taqib olay? Taqib olay. Yaxshi. Sen kimsan? O'zingni tanishtir. Dodxon qo'rqmas 2. 1. Terminator 05. Jang. Fight. Tam. Yaxshi. Operator 05 yutdi. 05 kola. Lekin hayotda ukom 05 kola. Mamma. Man terak, man terak hayotda. Has. Kiyib ola. Bu safar mix. To'xtab tur. Qachon qolaman? 3 2 1 0 boshlandi bu yoqqa. Yutqazasan bugun. Qoch, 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 qoch. Sizga emas. Birobir bu safargacha o'ta qizitdi shu, birobir qizitdi. Qizigandan qizib ketibdi, chunki meniki jonim kamarroq edi boshlanganida. Seniki to'la edi. Nimaga joning kammi? Shunchalik. Kiyimingni yechib qo'y unda. 1,5 ta qoldi sani. Ana. Ob, yech kiyimingni. Qoch, nima kelsa meni yonimga qoch. Uzoqlash meni yonimda. Bo'ldi, vaqtga. Jikran, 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 jikran. Dikran, dikran qilsan ham foydasi yo'q, Dodxon. Qaydan bilib turibman? Ki. Уже haliyam man oltin olmamni ishlatganim yo'q-da. To'xtab tur. Oxirgi jang emas bu. Bu yoqqa endi, bu yoqqa. Ma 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 ma. Bu yoqqa. Seni o'ldiraman. Terminator 205. Terminator 05 yutdi. 2-1. Bu safargi jang o'ta qizitdi. Bugun men yutaman. Joyingga bor. Qani mani narsam? Nima? Ha, qani narsa? Nima? Nima ishlasan? Kiyimim. Pastga tushib qolgandir. Qani? Tekshiraylikchi hozir. Va bu tarafdan ekan. O'zi qayda o'zi? Pastdan qayda o'zi? Hammasi. Bormi? Ha. Mana shu oxirgi jang. Ha? To'xtab tur, meni jonim kam o'ldirib tez. Nima bo'pti? Nima bo'pti? O'sha bo'pti. O'ldir. Aka. Yana bitta. Aka. Yana bitta bo'ldi shu bilan. Nima? Spam. O'lmamni ham qobiliyatini yo'qotdim. Bundoq qilmasam bo'ladi. Mayli. Jang. Boshlandimi jang? To'xtab tur, kiyib olay. 2-1 oxirgi jang bo'lishi mumkin yoki to'xta, ikkita jang bo'lishi mumkin, bitta jang bo'lishi mumkin. Terminator 05 ga qarshi Terminator 02. Da, boshlandi. Boshlandi. To'xta, to'xta. Boshlandi. Jikran, jikran. Oh man, zo'rman. Sen zo'rsan bugun. Yana qanday qilib bitta tashlashsan? Bugungi jangda Terminator 05 cha yutdi. 05 cha? 05. 05? Hayotda emas lekin. Baxtga narsalaringni ol. Qanisan? Sekin. Uxlatibdilar, ey zo'rdan sizlarni. To'xta, oxirgi jang. Bunisida shans berdim bo'pti. Agar bu yutsa yana bir marta bo'ldi yetadi shu baxtini. Eng zo'rlarini olib olganimni chiqoq. Mayli, bitta narsam yo'q. Bo'pti, men faqatgina anu narsamni olib olay, almashtirib olay. Bitta narsamni almashtiraman. Nima almashtirsam bo'ladi? Bu tarafda. Nima bu qanaqa? Xato. Ya, o'ldirma meni. Qoch, chiqoq. Bila uxlatding-a, oddiy qilib ham uxlatding-a. Damlanmayotganlik kuchayaman seni. Yirtib yirtaman. Yirtib chirtib olaman seni shu hozir. Rostdanmi? Rostdan. Yoki yo'g'imdanmi? Rostdan deyapman-ku, rostdan. Mana. Mana buni ham almashtirib olsam. Hop, ana endi seni uch qo'rg'oningni chiqarib yuboraman. Bu yoqqa. Damlamada bitta ichib olay, to'xtab tur. Hozir nima urding? Ha, boshlayveraylik. 3 2 2 1. Bu yoqqa. To'xta, to'xta, to'xta. Oh, harom. Boshlandi. 3 2 1 boshlandi. Buni yutqazasan sen. Meni bitta jonim bor, buton. Ha, mayli lekin. Yutqazding-ku, tamom. Oxirgi jang bu. Oxirgi jang. Nima? Ishi hozir ko'rsataman qanaqa urishini. Yes. Ikkamiz. Sen haromida meni jonim ketdi. Farqi yo'q. To'xta. Bundan zo'r narsalar yo'qda, eng zo'rlarini olgan harom. To'xtab tur, jonim to'g'ri. Hali emas. Jonim to'g'ri olsam hozir 3 2 Jang maydonida chiqib. 3 2 1. Seniki kuchliroqligiga joni yetarli. Harom, bittagina jon qoldi. Bir yarimta jon qoluvdi. Men yutib olganman. Shu videoda to'xtatamiz endi. Bu ikkinchi qismi chiqishini xohlasalar, bu video hajm. Bu videoni ko'rishlar soni 20 ta bo'lishi kerak va 20 ta ko'rishlar kerak va 2 ta like yig'ish kerak. Yo, 3 ta. Keyin bo'ldi. Ko'rishganda ko'rishguncha sog' bo'ling, salomat bo'ling. Ukam mana endi urushdi. Keyin 3-qismida kim yutishi aniq bo'ladi. O'tgan safar bu safar men yutdim, o'tgan safar ukam yutdi. Bu safar endi aniq bo'ladi. Ko'rishganda Ko'rishguncha. Xo'p.